Assalomu alaykum aziz yurttaşlar, aziz o'zbek xalqi. Musofir yurtda yurgan yurttaşlar, ham yurtlar, ham shaharlar, o'zbek xalqi barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Azizlar, aziz boshlaringiz omon bo'lsin. Kimki nimaga yaxshi niyatda musofir yurtlarga borib, halol mehnat bilan ishlab, peshona teri bilan pul topib uyiga kelib, o'zining o'ylagan ezgu niyatlariga ishlatish maqsadida o'zga yurtlarga borib ishlayotgan musofir yurtlarda holmay-tolmay charchamasdan qalbida Alloh, fikrida yodida Alloh, qo'li mehnatda bo'lsa ham qalbi, fikri hamisha Allohda bo'lgan va har bir ishda Alloh, Alloh deb yurgan aziz yurtdoshlar, aziz musulmon xalqi, Alloh barchangizni qo'llab-quvvatlasin. Barchangizning ishlaringizga Allohda o'zi rivoj bersin, barokat bersin. Cho'ntaklaringizga Alloh daromad bersin. Faqat xayrli va halol pullardan Alloh sizlarga ko'p-ko'p davlat bersin. Aziz yurtdoshlar, meni kanalimni kuzatib boruvchi kanalimning obunachilari, Islom Gulshani TV kanalimizning podpischilari, barchangizni yaqinlashib kelayotgan 2021-yil bilan chin yurakdan, chin qalbdan tabriklayman. Kimki nimaga yaxshi niyat qilgan bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Mana shu yaqinlashib kelayotgan 2021-yilda kim o'qishga kiraman degan bo'lsa, inshaalloh o'qishga kirsin. Kim ishga kiraman degan bo'lsa, ishga kirsin. Martabam ko'tarilsin deganlarni martabasi ko'tarilsin. Kim uylanaman degan bo'lsa uylansin. Kim erga tegaman degan bo'lsa yaxshi go'shangalarga kelin bo'lsin. Kim farzandli bo'lishni istagan bo'lsa Alloh yaxshi mu'min, qobil, solih, soliha farzandlar ato etsin. Kim bironta bir tadbirkorlik, biznes reja qilib, o'zini tijoratini yo'lga qo'yaman degan bo'lsa Alloh ta o'z ishlariga rivoj bersin. Ishlarini o'zi ravon qilsin, yurishtirsin. Aziz yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek uncha gapga chechanmasman, qo'ldan kelgancha videolar joylab boryapman. Imkoniyat darajasida ko'p yurtdoshlar aytayapti, Bulung'urda u joyini videoga ol, bu ko'chasini, bu mahallasini iloji bo'lsa videolarini olib chiqargin deyapti. Inshaalloh Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha shu ko'chaga chiqqan payti по ходу пейса, по пути видеоларга алып Булунгурды сагынганлар үчүн, чет элде жүргөн ватандашларыбыз үчүн, булунгурдуктар үчүн колдон келгенче иншааллах видео роликтерди жайлап бараман. Азизлар, агар мана шу каналыбызга абона болмаган болсаңыз, каналымга абона болушуну сиздерге taklif qilaman. Albatta, kimga ma'qul kelsa kanal, kimga qo'yib borilayotgan video roliklar yoqsa videolarni like tugmasi orqali qo'llab-quvvatlangizlar. O'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiringizlar. Albatta, sizlarning fikringiz bizlarga muhim. Inshaalloh endi bundan buyog'iga Bulung'ur tumanimizni qo'ldan kelgancha barcha mahallalarini, barcha ko'chalarini videoga olib kanalga joylashga harakat qilaman. Bu ishda meni albatta qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Azizlar, ushbu videoni hozir men 5-kollejda, Bulung'ur tumanining 5-kollejda, ya'ni oldingi qishloq xo'jalik kollejda videoga olayapman, ko'rib turibsizlar. Stadioniga yaqin joyda. Azizlar, aziz boshlaringiz omon bo'lsin. Hamisha, hech qachon Allohning nazaridan qolmangizlar. Hamisha Allohni sevgan, suygan, xush ko'rgan bandalardan bo'lib yuringizlar. Kanalimga obuna bo'lsalaringiz ham, bo'lmasalaringiz ham, barchalaringizni men birdek hurmat qilaman. Azizlar,